Bu ertaga o'zini do'stini sotyaptimi, ertaga bu davlatini ham sotadi. Chiziqlarni ko'rganmisiz? Qaysi biridan yurishim kerak, men tushunmayman. Boshqa davlatlarda o'sha gazini bossangiz ham odamni urib yuboraman. 15 yildan beri umuman qoida bizmining haydovchilar bor. Nima uchun menga sharoit yo'q-u, lekin texnika meni jazolaydi. Adolat qani? Orqamizdan paq etib urdi. Voy, shunaqa uchib tushdik. 6 oylik natijasiga ko'ra 800 ga yaqin fuqaro vafot etgan. Ko'ring hujjatlarni, agar turgan bo'lsa bir yo'msa yana kelar jarima. Yo'q, qo'rqitmang, u juda katta pul. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, assalomu alaykum studiyamizning aziz mehmonlari. Bugun yurakdan gaplashamiz ko'rsatuvning navbatdagi soni shu kecha kunduzdagi eng dolzarb bo'layotgan mavzu haqida gaplashamiz. Aynan qaysi mavzu degan savolga javob berishi mumkin? Bu mavzu aynan hozir svetoforlardagi kuzatuv kameralari, ularning yonidagi chiziqlar va ularni bilib bilmay bosib olayotgan haydovchilar va ba'zi bir qo'shtiroq ichidagi farosatsiz haydovchilar haqida. E'tiboringizni monitorga qarashingizni so'raymiz. Mana ko'rib turibsizlar, mashinani noto'g'ri qo'yib qo'ygan hisobiga haydovchi chizig'ini bosdi va 150 ming so'm jarima to'lash kerak bo'ladi. Bu bitta holat. Mana bu uzoq emas, bizlar ishxonaning yonidagi mana bu bank yonidagi holat. Va mana shu yerda ham aynan o'ngga burilib ketishiroq har doim yashil yonib o'turadi va o'sha bank mijozlari avtomobillarni qo'yib qo'yganlar hisobiga haydovchi yana jarimaga tortiladi. Umid qilamanki, bugun ko'rsatuvimizning mehmonlari aynan mana shu savollarga yechim top berishadi va niyat qilamiz yechim top bersin ham deb. Sababi mana shunday holatlar hammamiz ko'p chili haydovchi yo'lda yuradi, biladi va beixtiyor mana shunday voqealarga duch keladi. Bir narsa borki, yo'lda ketayotgan haydovchi yo'lni hurmatini qilishi kerak. Nafaqat o'zini, balki boshqa haydovchilarni ham. Mana hozir o'zingizlar ko'rganingizlardek, avtomobil noto'g'ri qo'yib qo'ygan hisobiga kimdir aziyat chekmoqda. Yechim topishga bugun harakat qilamiz va men birinchi bo'lib haydovchilarni taklif qilmoqchiman. Aynan yo'llarda harakatlanadigan bizlarning ikkita mehmonimiz bor, haydovchimiz Dilshod Nazarbekov hamda Doston Hakimovlarni taklif etsak, kelinglar. Marhamat. Xush kelibsizlar. Bunaqa holatga sizlar ko'p tushasizlarmi? Yo, o'zingizlar mashinani shunda qo'yib qo'yib, keyin ishingizni bitirasizlarmi? Avvalambor assalomu alaykum. Bu voqea har kuni davom etadi. Bir insonda deb masalan, menda bor hozir, mana shu taraflarim bor, turibdi, to'lalganim yo'q. Sizda qanaqa holat? Avvalambor assalomu alaykum hammalarga. Bir kun shunaqa voqea bo'ldi. Radiatorim qaynab ketdi yo'lda. Yo'l chetiga o'tdim, avarinkani yoqdim. Ertasi kuni qarasam, shtraf kelyapti menga. 300 mingdan 600 minggacha olgan. Hayron qoldim birinchi. Keyin borib ko'rsasam, shu to'xtash mumkin emas joyda to'xtab, kapotimni ochgani uchun shtraf keldi. Yanada oydinlik kiritamiz aynan mana shunga. Bizning mehmonlarimiz bor. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot rahbari Qahramon Xudoybergenov. Qahramon aka, keling, aynan mana shu narsalarga ochiq-oydin javob beradilar bugun. Assalomu alaykum Qahramon aka, xush kelibsiz. Keling. Qahramon aka, mana hozir biz lafni ko'rsatdik aynan mana shunaqa haydovchilar haqida. O'sha kameralar, o'sha noto'g'ri qo'yib qo'ygan ham ko'rsatib raqamini unga ham jarima solsa bo'lmaydimi? Keyingi safar shunaqa qilmaydi-ku. Mashinani noto'g'ri qo'yib qo'yganlarni ham jazolasa, ularga ham jarima yozilsa, menimcha to'g'ri bo'lmaydimi? Muzaffar aka, har bir haydovchi ham biz yurtdoshimiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi bunga jazo beryapti-ku. Ruxsat bersiz, bir man davom ettirsam, ruxsat bersiz, siz eshitdingmi? Aprel oyida Vazirlar Mahkamasining 172 sonli yangi namuradagi yo'l harakati qoidalari qabul qilingan. Ana shu yo'l harakati qoidalariga asosan qayrilib borish joylarida avtomashinani to'xtashi taqiqlab belgilab berilgan, lekin ayrim holatlarda ana shu ayrim haydovchilar tomonidan yo'l harakat qoidasiga rioya qilmasdan holatlar bo'lmoqda, lekin biz ko'p haydovchilar gaplashamiz, suhbatlashamiz. 10 yillab, 15 yillab bir umuman qoida bizning haydovchilar bor. Gaplashsak, ko'rsak xursand bo'lamiz, ularga albatta rahmat deymiz. Lekin ayrim haydovchilar yo'l harakat qoidalarini turli xil ko'rinishdagi bahonalarini qilishadi yoki so'rab, "Men qoida bilsangiz, turli xil ko'rinishdagi vaziyatdan chiqishga harakat qilishadi." Bu nimadan dalolat beradiki, haydovchilarni ayrimlarini qonunlarni pisand qilmasligi, mensimasligi. Shu uchun yana bir narsa aytamanki, hozir bu yerda juda ham yosh katta tajribali haydovchilar to'plangan. Bizni maqsadimiz yo'l patrul inspektorlarining yoki ko'chadagi maqsadi ularni javobgarlik jazoga tortish emas. Ko'chada harakat xavfsizligini ta'minlash,
sodir bo'lishi mumkin bo'lgan bir og'ir oqibat holatdan oldinish maqsadida xizmat qilishadi. Kerak bo'lsa tushuntirsa, ko'chada yo'l patrul xodimiga bir mashinada bemor bor, kasal bor yoki biror bir vajisi tushunadi inson u. Har qanaqa vaziyatda birinchi navbatda yo'l patrul inspektori o'sha haydovchining o'rniga o'zini qo'yib ko'radi. To'g'ri. Mana shu video bo'yicha ham gapirdingiz, men hozir aytib o'tdimki, bu bo'yicha hozir tadbirkorlar berilgan kuzatuv kameralarini foto videoni qayd etish bo'yicha hozirgi kunda ana shu foto videoni qayd etish bo'yicha bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Ularni ya'ni qoidabuzarliklarni ko'proq olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu yerga ham albatta taklif qilingan ekan shu mehmonimiz chaqirsa yana albatta hozir chaqiramiz mehmonimiz ani qahramon aka yurtimizdagi radarlarni olib keladigan o'sha o'rnatadigan tadbirkorimiz shu yerda mehmonlar Araboy aka Marahiyev Araboy aka keling marhamat. Assalomu alaykum Araboy aka. Araboy akamlar ma'lumot uchun tomoshabinlarimizga, mehmonlarimizga yurtimizdagi hamma foto radarlar, o'sha kameralarni o'rnatish bo'yicha olib kelib, o'shalarni tashkillashtirib joylarga o'rnatishadi. To'g'rimi Araboy aka? Biz 96-yildan beri shu turdagi qurilmalarni biz o'zimiz ishlab chiqaramiz bu yerda. Birinchi video kuzatuvdan boshlangan. Mana bugungi kundagi transport oqimini ko'paygani, haydovchilarning yoshi yoshargani menimcha tartibsizlikni kuchayishiga olib keldi. Davlat siyosatiga darajasiga olib chiqqanining ham sababi shu transport hodisalarining ko'paygani, buni oqibati o'lim ko'paygani. 6 oylik natijasiga ko'ra O'zbekistonda 800 ga yaqin fuqaro vafot etgan. 3,5 mingdan oshiq transport hodisalari sodir etilgan. Endi mana shu narsalarda haliga haydovchilik madaniyatini oshirish, haydovchilarni bir-biriga hurmatini oshirish. Hozir akamiz aytayotgandek, agar shuni teskasini olib, anu yo'lga turib olgan shofyor sizni o'rningizda bo'lsa, u ham xuddi shunaqa arz qiladi. Hammamiz arz qilamiz. Menga xalaqit bergani uchun majburdan men qoida buzdim, men jarima to'ladim, men jabr ko'rdim deydi. Mana shu madaniyat bir-birimizni hurmatimizni oshsa, mana shu narsalar kamera qo'yishlar ham agar zarurat bo'lmaydi, agar madaniyatimiz shu darajaga oshib chiqib qolsa bir-birimizga hurmat qilsak. Endi bu madaniyatni oshirish uchun nima deb o'ylaysiz? Balkim hali instruktor deydimi, o'rgatuvchi shulardan bo'lsa kerak. Men masalan o'zimga o'zim nima qilaman? Qachondir mana sizga o'xshagan kattaroq inson bo'lganimda birinchi bu shularni o'qitgan bo'lardim deb men doim o'zimga o'zim nima qilaman? U o'qitganda masalan mana unga yo'l ber, signal chomi, hamma narsasini o'rgatsa bo'ladi. Har bitta avtoshkolaga bitta xodimni mas'ul qilib qo'ysa sizlardan balkim madaniyatimiz oshardir. U qonunni bilish boshqa masala. Unga rioya etish boshqa narsa. Palasani bosayotgan odam palasani bosayotganligini bilmasmidi u? U o'qitilmaganmi? U esidan chiqib qoldimi? Biladi u shuni. O'sha joyga taxlangan joyga qo'yish mumkin emasligini bilmasmidi? Biladi uni. Bilish boshqa. Uni amalga oshirish boshqa. Endi madaniyatsizligimizga ham uzr. Ichki ishlar xodimlarini ayblasak, bu juda sal noto'g'ri. Bizachi xudbimiz, hamma o'zim bo'lay deydi-da, birinchi tezroq yetib olay, manzur. Hozir to'g'ri aytdingiz, radarni ko'rsak, rostdan ham sekinlashamiz. 2021-yildagi ma'lumotlarga qaraganda, respublikada 10 mingdan ziyod yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. 2,5 mingdan ziyod odamlar vafot qilgan, bularning orqasida oilasi bor. 9 mingga yaqini jarohat olgan. Agar mana shunaqa ma'lumotlarni o'ylaymizki, o'sha targ'ibotini ko'proq qilish kerak. Asosan falokatlar, avariyalar 37 yoshgacha bo'lgan yoshlar orasida bo'lar ekan. O'pkasini bosib olmagan, o'zini ko'rsatkisi keladi. Sabr yo'q, sabr. Hamma shoshilgan, boradigan joyimiz o'sha 2 metr joy bo'lsa, o'sha Xudo peshonangga o'sha ishni nasib qiladi, nasib qilmaydi. Baribir o'sha Xudoni aytgani bo'ladi. O'sha huquqbuzarliklarni 99.9% agar bir bundoq o'ylab qarasiz, men otam rahmatli etardilar, yo'lga chiqayotganda hamma huquqbuzarliklar bitta narsadan kelib chiqadi. Shoshilgandandirdilar. Shoshilib palasa bosib qo'yamiz, sal narroqdan qayr. Yo shoshilib narroqda o'sha qayrilib olish belgisi turibdi. Yo'q, mumkin emas joydan qayriladi. Shoshilgandan qizilda o'tib ketadi. Masofani saqlamasdan tiqilishib keladi. Shoshilgandan sizga signal. Faqat shoshilmasdan ko'ngilli keng qilib olib ketilsa, ko'p mana shu huquqbuzarlik ketadi. Keyin siz aytdingiz, "Men aylanib o'tib ketdim" dedingiz. Menda xuddi shunaqa holat bo'ldi. Mashina turibdi va qanaqasiga o'tsam ham palasani bosishim kerak. Yaqinda bir holat bo'ldi, ijtimoiy tarmoqlarda ham tarqaldi. Bitta odam atayin sekin haydab kelyapti-da, atayin va qolganlar majburan
endi aylanib o'tdi. Aylanib o'tib, u kameraga olib ketyapti. O'sha bitta ko'prikdan o'tishni o'ziga menimcha yaxshigina daromad qilib qo'ydi. Agar buni daromad qilsam, men nima qildim? Men to'xtab turdim o'sha joyda, signal berib turdim. Hayda dedim, sen belkim qayerdan bilaman, qayerdan bilaman, kameraga olayotgandirsan. Agar siz ham o'sha joyda shoshilmasdan, aylanib o'tmasdan signal berib tursangiz, qolganlar ham kelib to'xtab turib, o'sha odam kelgandan keyin hamma o'sha insonga dil izhorini etsa, mashinani qo'ygan uchun keyin xabar qo'ymasdi. Azgina qaysidir joyda o'zimizda ham xatoimiz bor. Mani savolim borda, Muzaffar aka, mana Araboy akaga, Araboy aka siz mana shartnoma tuzib kameralarni chiqarasiz. Shu narsani qilganda har tomonlama o'ylab qaraganmisizlar? Mana bunday holatlar har xil holat bo'lishi mumkin yo'lda. Har xil holatda qo'yish mumkin. Farosatsizlar. Siz aytgandek qo'shtirmoqchilar. Shularni inobatga olganmisiz shartnoma tuzayotgan? Kamera deyapmiz, eti programma bor, programma ishlaydi. U soddaroq aytsam robotga o'xshagan. Qadamini belgilab, qaysi holatni nima deb ajratishligini ko'rsatib qo'yilganda u fikr qilmaydi. Demak, o'sha belgilangan tartib buzilgan joyda buzildi dedi. U majburiy to'xtab turibdi. Avariya holatda to'xtab turibdi. Kechirasiz Araboyga, gapingizni bo'ldim. Haligi turgan mashinalarga nima bo'ladi? Robot bo'lasiz. Lekin chiziqda, qonunda ko'rsatilgan shu robot bizni qonun yo'l harakat xavfsizligi qoidalariga asosan ishlash kerak. O'zbekiston nimasi, to'g'rimi? Demak, o'zbekcha robot bo'lsa kerak. Qaysi vazir bajaradiki bular? Shoshmang, men fikrimni yakunlashga bermayapsiz-da. Demak, biz GAI xodimlariga, adim praktikasiga biz qoida buzarlik nomzodlari deb belgilaylik, nomzodlar jo'natamiz. Mana bular qo'liga borib tushgandan keyin bularda alohida bir inspektor, buni odam omili bor. Biz jo'natgan narsani tekshirib, protokolini tasdiqlaydi. Mana shu holatda e'tiroz bilan borsa, GAI xodimlar bu holatni ko'rib chiqish imkoni bor ularda. Sizga savolim shuki, Qahramon aka, mana shu narsalarni tahlil qilinyapti. 2022 yil, 2021 yillarda bu ko'rsatkich qay holda shunaqa holatlar aniqlandi? Ya'ni sun'iy qoida buzarlikni jo'natmaslik fuqarolarga, ayrim avtomashina boshqaradigan qo'shtirnoshli haydovchilar tomonidan ana shu narsani mo'may daromad ortish maqsadida transport vositasini sekin yoki ataylabdan qoida buzishga harakat qilish holatlari yo'q emas. O'rizor tomonida biz aniqladik ana shunday holatlarni yoki boshqa bir joylarda agarda ana shu haydovchilar tomonidan juda ham ko'plab qoida buzar holatlar yuborilsa, kerak bo'lsa birontasiga ham chora ko'rmaydi. Sababi shu odam qasddan ana shu vaziyatni yuzaga keltirmoqda. Bir daqiqa kechirasiz. Aynan 2018 yil 6 oktyabrda Kunuz internet nashrida Andijondagi kuzatuv kameralari dasturini nosozligi tufayli jarima kelgan ekan. Shuni videosi bor. Deya hozir shuni videoni ko'rsak, mana rasmi bor. Aynan kamera noto'g'ri ishlaganligi sababli jarima kelgan va keyinchalik tekshirilganda kamera nosoz bo'lgan. Kameralar har doim to'g'ri ishlaydimi yoki nosozdan bo'lib turadimi? Muzaffar, endi bu jarimaga tortilgan. Tortilgan. Bu adashmasam 18-yili keyin biz bu yerda buni qayta ko'rib muhokama qilganmizda, bu holatni mana bu nosozlik bo'lmagan, soz bo'lgan. Xo'p. Endi buni o'zlarining ekspertlari shunaqa nosoz bo'lgan uchun notar yozganini taqin qilgan. Bu yerda o'sha Damas haydovchisi mana yo'l harakat qoidalarini chorrahada harakatlanish bo'limida 97 raqam bilan yozib qo'ygan bandi bor. Shu yerda chiroyli qilib yozgan. Agar chorrahaga kirayotganingizda svetofor belgisidan qat'iy nazar, agar tirbandlik hosil qilish vaziyatini ko'rib turgan bo'lsangiz, siz chorrahaga kirishga haqqingiz yo'q deb yozib qo'ygan. Agar harakatingiz davom etib, piyodalar chizig'idan o'tib qolgan bo'lsangiz, harakati davom etmasdan o'sha yerda to'xtashingiz kerak degan. Bu holatda, Andijondagi holatda Damas shoferi nima qilgan? Yashil chiroqda chorraha tirbandlik o'tiribdi, hali o'tib olaman deb ergashib kirib boryapti. Piyodalar o'tish joyiga kelganda piyodalar harakati bo'layotgani uchun to'xtagan. Keyin piyodalar o'tib olgandan keyin bu harakatini davom etib chorrahaga kirib qizil chiroqda yurib ketyapti. Yo, o'zi kameralar nosozlik bo'ladimi, bo'lmaydimi? Texnika bo'ladi. Chiroq o'chmasa? Chiroq o'chmasa. Biz doim fuqarolarni ayblashni yaxshi ko'ramiz, madaniyatimiz yo'q, boshqa yo'q, lekin eng birinchi adolat degan narsa bor. Davlat fuqarolar uchun adolatni ta'minlab berishi shart, majbur. Kerakli madaniyat deyishdan oldin o'zi bizga shunday sharoit yaratib berilganmi, shundan boshlaylik. Uzoq mahallalarning ichini gapirmayman. Xalqaro do'stligi saroyini to'g'risida yo'lni aytaylik. Chiziqlarni ko'rganmisiz? Qaysi biridan yurishim kerak? Men tushunmayman. 28 ta chiziq bor. Eskisi o'chirilib, yangisi yaxshilab to'g'rilanmagan. Yoki yo'llar qorong'ida qanchalik yaxshi yoritiladi?
qop qorong'i yo'lda yoki yomg'ir yog'ganda mana shu kecha kunduz to'xtamasdan yomg'ir yog'yapti. Umuman suv bosmagan paytda ham yo'l chiziqlari yomg'ir yog'gan paytda yaxshi ko'rinmaydi, ya'ni qorong'ida. Lekin texnika qorong'ida ham yaxshigina suratga oladi. Nima uchun? Menga sharoit yo'q-ku, lekin texnika meni jazolaydi. Adolat qani? Bizani GAI xodimimiz bor, davlat avtomobil nazorati xodimi. Shularni taklif etsak, marhamat. Nozim opa, fikringizni aytasiz, keyin bular bilan tanishasiz. Anorani gaplariga mana shu televideniyani oldida joyimiz juda ham tig'iz, mashina qo'yishgan. Belgi bor joyga qo'yganman, bir kunda 2 marta suratga olib ketganman. Sudga berdim. Sud baribir bittasini qoldirdi. Qiziq tarafi shundaki 2 yildan keyin o'sha bittani ham men to'latirishdim. Mana 2 yildan keyin sud bo'lmasa olib tashagan edi. Nozim opa, yana bir qarab ko'ring hujjatlarni. Bir daqiqa. Ko'ring hujjatlarni. Agar turgan bo'lsa, bir yo'lsa yana keladi jarima. Yana keladimi? Menda Muzaffar aka hozir 2019-yilgi men mashinamni sotib olganman. Notariusga borganda hamma ish tarafini to'latkizgan. 2019-dagi hozir yana kelyapti. 2019-yilda kompyuterda ham baribir har xil holatlar bor. Agar o'sha e'tirozni biladigan bo'lsa, e'tiroz qilishi mumkin. E'tirozlar albatta ko'rib chiqiladi. Bular bilan tanishaylik. Assalomu alaykum. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l infratuzilmasini nazorat qilish bo'limidanman. Mayor Vohidovman. Avvalambor yo'l chiziqlari, dorozni kraska, ya'ni yo'l bo'yog'i bor. AK 511. Bu siz aytayotgan quyilishi kerak degan rezinovi deganingiz, bu termoplast. Termoplastda ham chizsa bo'ladi. Yo'l o'sha bo'yog'ida ham chizsa bo'ladi uni. Muddati o'sha bizda GOST bor, GOST. O'sha GOST ga asosan 3 oydan 4 oygacha bo'lgan muddatga chidab berish aniq muddatida uni. Texnik sredstva organizatsiya dorozhnoye dvizheniye degan narsa bor. GOST 23457. Harakat xavfsizligini tashkil etish texnik vositalari. Unga yo'l belgilari, yo'l chiziqlari, keyin svetoforlar kiradi. Mana o'sha vositalarni hammasini o'zgartirilyapti hozir. Yaxshi tomonga o'zgarmoqda-da hozir. Xudo xolasa niyat qilamiz, umid qilamiz. Bizda aynan yangi tadbirkorimiz borlar. O'sha sizlar kutayotgan bo'lsangiz kerak, o'sha rasmga olib tirichilik qiladigan tadbirkorimiz borlar. Ularni taklif etsak, Dilshodjon, marhamat, keling. Bu sizni tirichilik manbaingizmi yoki nima naf ko'rasiz bundan? Assalomu alaykum. Men hech qanaqa naf ko'rmayman. Faqat akam ko'p mana shu ishtiroflar to'lab, oilaviy sharoitimiz xullas ozgina qiyinroq bo'lgani uchun ishtiroflarga tushgani uchun mana shu yo'lni tutganman. Akangiz mana ko'p jarima to'lagan. Akangiz ham rasmga olib yubormaganmisiz? Akani jarimasini qoplash uchun boshqalardan jarima to'lagan. Boshqalardan jarima. Yo'q, xuddi o'shaqa-da. Yo'q, noto'g'ri gapiryapsiz. Akam to'g'ri, ba'zi paytlarda yo'l qoidalarini buzgan, lekin nohaqliklar ko'p bo'lgani uchun men xo'p, akangiz o'rganib qolmaydimi? Aka mana unimga to'layveradi, jarimani undirib oladi bu yerdan deb qoidani buzib yurmaydimi akangiz? Mana bu ish qilib yurganimni akam bilmaydi, hech kim bilmaydi. Xo'p, Muzaffar aka, mana bir og'iz o'zimni fikrimni bildirib ketmoqchi edim, uzr. Hozirgi undan oldingi bo'lgan mavzuimizga ikki og'iz qo'shimcha qilib ketaman. Birinchi o'rinda o'sha ba'zi e'tibotlar hozir o'sha daftarlardan qarab o'sha o'zini AK 511 yo'l chiziqlari deb aytdilar. Ilojisi bo'lsa mana shu narsaga fosforini sal etilsa ko'proq qo'ysin. Uni fosfori bo'ladi ichida, o'sha fosfori odamlarga yaxshi ko'rinish uchun. Xo'p, endi bu yigitga gapingizni eshitamiz. Dilshod aka, aka jonim, sizga juda ham gaplarimiz ko'p. Aka, misol uchun siz mayli akangiz shtrafga tushibdilar. Alamni nimaga siz boshqalarni olyapsiz? Undan tashqari bu bilaman biznes yo'liga kirgan, chunki mana ham bitta yaqinim shunaqa narsani gapirib bergan paytda men u insonni yaqinim deb hisoblamaydigan bo'ldim yaqindan beri. Chunki video registrator qo'yib, mashinasida o'sha mostga chiqayotgan paytda atelab o'sha bitta mostdan bir kunda aytsam ishonmaysiz 60 marta o'tar ekan. Siz palasizdan oldin 60 marta o'tar ekan. Ani insonga gapirmay ham qo'ydim, telefon nomerini ham o'chirib endi insonni oldin taniganligim uchun hech narsa qila olmadim. Chunki agar boshqa endi inson bo'lganda balki qandaydir chorani ko'rgan bo'lishim mumkin edi. Menimcha sizning haqqingiz yo'q deb o'ylaymiz bu narsada. Lekin sizga gapirish oson, bu gaplarni gapirish. Har bir haydovchi o'zining aybini tan olishini bilish kerak. Lekin mana ko'p kuzatamiz ijtimoiy tarmoqlar orqali yo'l harakati qoidalarini buzgan shaxslar GAI xodimlari bilan tortishgani janjallashganini ko'rganmiz ijtimoiy tarmoqlar orqali. Lekin nimaga ayb o'zida ekanligini tan olmaydi bular.
Şahsen ben bu yolla bayağı etkenimde biznes uçunmaz. Bana şu yolda yürgen haydaçilerini tertipge çakırış maksadı da. Yani iş tarafları bir iki mertte kutaydı. Siz firiz bize Muhammed. Ne meyye maske tafa gansı ege? Bulanı ki hazı hama taş atışı mümkün. Lekin ben bulanı yanına olama. Aslı da demokratik fukarali cemiyette fukarali birbirini hem nazarat kılış geri. Her daim ayıta doğrusu da zebra bulad. Şu zebra git. To'xtab bolasini kutib turadi. Men daromad olish uchun emas, men rasmga olmayman, shunchaki mashinadan tushaman de, derazasini taqillatib aytaman, zebradan mashinangizni olib qo'ying. Agar shu yerda tursa, boshqa bolalar, boshqa odam o'tadi, mashina urib ketishi mumkin. Erinmasdan uzoqda bo'lsa, men kelib shu mashinani oldiraman. Menga daromad kerak emas, bularga o'xshab rasm jo'natmasligim mumkin. Lekin men buni fuqarolik burchim deb o'ylayman. Faqat fuqarolik burch. To'ppa-to'g'ri. Lekin to'g'ri aytasiz. Domla ham yetishlari mumkin. Sizga katta rahmat deysimiz kerak, sizga insonlar ko'paysiz. Ishlari mumkin. To'xtab borib gapir. Qani hamma sizdagi bo'lsa, qani hamma qo'yib qo'ydingizlarni? Qahramonlarga to'g'ri aytayaptilar. Norvegiyada shunaqa ekan-da, shunchalik inson ko'chada biron bir ishni qilolmayotgan sababi nazorat kuchli ekan. Odamni nazorat. Bu ikki qilayotgan ishi xalq nazoratiga kiradimi? Yo, xalq nazorati meni fikrim quvlab yurib turib nazorat qilish boshqa. Ha. Hozirgi singlimiz aytganda qangi nazorat u boshqa narsa. To'g'ri, juda ham yaxshi inson ekansiz. Xuddi shu ishni bular ham qilishlari mumkin edi o'sha paytda agar qilgan shunaqa ish qilganlarda niqobsiz chiqqan bo'lardi. 5 xil barobar emas aka, 5 xil barobar. 5 xil barobar semya. Lekin biz biz bekor yetmagan. Shaxsan men o'zim borib mana shu opam aytganlarida derazasini taqillatib emas, lekin to'g'rilikcha yuzma-yuz gaplashib aytganman deb. Bor ishingni qil degan. Aha. Bazı bir adamlarımız, ben sizi getirmem, beş kol barabar yemez. Demek ki siz uşak adamı çöntür bir ama ya, akıl misal çöntür. Eğer hazır, ben adamı ki... Ben çöntürken bu işim mümkün, lakin o düşünüşü haklamayken bu seçe. Düşünüşü haklamayken bugün tadırdayım, siz misal çöntür. Onun, onun maddi zarar kitkisi ki, hakkınız yok da böyleyim ben. Benim fikrim bu, lakin eğer uşak... Hoş, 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 O şahsiy ishingiz. Chunki bir narsani aniqlaylik. To'g'ri, fikrim durustlik kerakligini gapingiz o'zingiz uchun to'g'ri bo'lishi mumkin. Agar haydovchilar qoida buzmasa, mana opa aytgandek haydovchini o'zini shaxsiy manfaatini evaziga boshqalarni farzandini hayotini xavf ostiga qo'ymoqda. Agar bolani yo'li o'sha joyda turgan bo'lsa, bola belgilanmagan joyda o'tishga majbur bo'ladi va noxush holat bo'lishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri qilyaptilar bular. Bu yerda masala ikkitada. Bular ham haqli. Bular ham haqlar, lekin bitta narsani tushunib olish. O'zi biz qaysi tarafda turishimiz kerak deb, haq tarafida turishimiz kerak. Lekin biz bilamiz, ko'chada o'zini bosa olmaydigan, shu borib gapirsangiz, kimsansan deydigan odamlar bor. Unaqa paytda bu inson kerak bo'ladi. Keyin bular sinimiz to'g'ri aytdilar. Biz baribir fuqarolik jamiyatiga o'tadigan vaqtimiz keldi. Biz fuqarolik jamiyatimiz deb so'zda aytishda emas, amalda. Fuqarolik jamiyati fuqaro-fuqaroni nazorat qiladi. U dinimizda ham bor. Musulmon musulmonga ko'zgudir deydi. Domlamiz keyin etsa buni tushuntirsalar kerak. Bu bitta narsani tushunishimiz kerak. Uchta palasa turibdi. Mana bitta meni haqqim xohlasam birinchi, xohlasam ikkinchi, xohlasam uchinchi palasadan o'ch. Lekin meni haqqimga zid ravishda kimdir mashinasini qo'yib ketgan. Meni haqqimni yeb turibdi. Meni huquqimni cheklab turibdi. U fuqarolik kodeksida aytilgan. Har bir fuqaro o'z huquqidan foydalanayotganda o'zgalar huquqini cheklamasligi kerak deyilgan. Abu akela keyin kelib rasmga olishyapti. Men buni to'g'ri deyman. Endi agarda nariyoladan o'ta olmasam, nimaga unaqada haq bular tarafda bo'lsa, odamlar bunga qarshi chiqishyapti. Bu odam maskada chiqishga majbur bo'yapti deydigan vaqt tug'iladi. Unaqa paytda shunaqaki o'sha yo'l belgilari meni nazarimda yetarlicha grammatik qo'yilmagan. Men o'zim o'sha demak, Yakkasaroy tumanida tursam, askiya bozorga uyimdagilarni tashab o'tishim kerak bo'lsa, tashab o'ta olmayman. To'xtash mumkin emas belgilar turdi. U yerda tushirishim uchun men avtoturargohga kirib, stankaga, pulli stankaga kirib, uyimdagilarni tushirib, keyin yana o'sha pul to'lab chiqib ketishim kerak. Bunaqa paytda huquqbuzarlik sun'iy ravishda tashkillashtirilayotganga o'xshayapti-da odamlarning nazarida va ular boshqa bir insonlarni qo'li bilan odamlar fuqarolar jazolanayotganga o'xshayapti. Ana o'shaning uchun odamlar bunga qarshi. Agarda u mana siz aytgan joyda rasmga tushirib yuborsa, mana siz o'zingiz o'sha narsaga duch keldim, shtrafim bo'ldi dedingiz-da, o'shanaqa joyda duch kelib bu akalar yordamga kelib rasmga tushib, hech kim qarshi bo'lmaydi. Va yana bitta narsani tushunishimiz kerak. Biz xohlaymizmi, yo'qmi shu yo'lda demokratik yo'lda ketayotgan ekanmiz, ba'zi fuqarolik jamiyatiga o'tamiz. Hozir rasmga tushirishlar, demak, outsourcingga deylik, zamonaviy tilda aytgan outsourcingga berildi, kameralar outsourcingga berildi, gayla ham kelgusida outsourcingga beriladi. O'zi bu masalalar biz mana shu yerda ko'rayotgan odamlar ilmiy tilda aytganda avtotransport vositasini boshqarayotgan oxirgi avlod vakillari hisoblanamiz. O'zi aslida
Çünkü kelgüsüde bunaqa muammolar bo'lmaydi. U demek avtopilotga o'tadi. Hamma u siz xohlasangiz bosamisiz. Ha, yo bu xohlasangiz ham bosamisiz. Keyin bu narsa raqamlashtirish jarayoni ketmoqdi. Va mana xavfsiz shahar konsepsiyasi bor. Raqamlashtirish jarayoni ketmoqdi. Chet davlatlarda endi bizda avtosanoat rivojlanmadi, rivojlanmasligi u boshqa masala. Boshqa davlatlarda o'sha gazini bossangiz ham odamni urib yubora olmaydi. Qastingiz bo'lsa ham shunaqa datchiklar qo'yilgan, algoritm shunaqa yozilgan, bossangiz ham bosa olmaydi uni. Hozir qarang-da, shunda hozir bunaqangi insonlar kerakmi bizani jamiyatimizga? Bunaqa insonlar, mashina o'rniga qilinglar, shunaqa insonlar bizga kerakmi yoki kerak emasmi? Albatta, joy har narsani me'yori kerak, tuzni ham kerak deyapsiz, qarang. Har xil bularning orqasidan samosa bo'ldi, xalq norozi bo'ldi. Bu ertaga o'zini do'stini sotyaptimi? Ertaga bu bir summa uchun, mayli boshqa summa uchundir, bu davlatini ham sotadi. Har narsani me'yori yaxshi, tuz ham kerak, shakar ham kerak. Bular ham me'yori joyda kerak. Boshqa holatdan samasud bo'lmayapti. Sud jarayonini, jazolash jarayonini sud orqali amalga oshirib. Bularni vazifasi holat bo'yicha axborot berish. Kamerani vazifasi holat bo'yicha tegishli tartibda axborot berish. Mana shu narsalarni, ya'ni o'sha haydovchilik madaniyati deymiz, bularni tirichiliklar deymiz, qo'shtiroq ichidagi hamma narsa bo'lmasligi uchun aynan avtomaktabda to'g'ri o'qitish kerak. Shu narsa bo'lmasligi uchun biz bog'cha maktabdan yosh bolajonlarni yo'l harakat qilish bo'yicha o'rgatmoqdamiz. Biz kichkinali paytimizda maktabda o'qiganimizda svetofor degan tanlovda bo'lardi. Biz yo'l harakati insonni bolalikdan boshlab o'rgatish kerak degan narsa. Targ'ibot, tashviqot bo'lmoqda. Biz hamma bog'chalarni, hamma maktablarda endi reja oldimiz kiritganmizki, yo'l harakat sinflari bilan maydoncha barpo qilish. Hozirgi muammoli vaziyatlar bular samosa o'tdilar, bular yo'l belgini xato o'tdilar. Yo'l belgi noto'g'ri qo'yilmaydi. Yo'l belgini qo'yishdan mutaxassislar o'rganib chiqishadi. Bizda vatanparvar tashkilotdan ustozlar kelishgan, qahramon aka, o'sha dars beradigan ustozlar. Shularni taklif etsak, marhamat, Shuhratiga Nazar Muhammedov. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'qitish tizimi qachon normal holat bo'ladi? Ya'ni hozir aytilgandek, sizlarni o'qishingizdan bitirib chiqqan o'sha o'quvchi talaba deymiz, yo'lli qonun qoidalarga rioya qiladi. O'zbekiston Respublikasi mudofaa ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilot Toshkent shahar kengashi Olmazor tumani sport texnik klub o'qituvchisi bo'lib ishlayman. Ko'p yillardan beri hozirgi paytda avtomaktablarda juda ham qat'iy nazorat, qat'iy o'qitishli bo'yapti, shu darajada bo'yaptiki, hattoki o'sha o'qitayotgan programmalarimizda o'qib chiqayotgan insonlar mana shu madaniyat bo'yicha ham 24 soat berilgan madaniyat bo'lsa har bir kuni gapiramiz. Bu yerda bitta narsa bor. Haydovchi deymiz, haydovchilarimizning aksariyat qismi om emas, biluvchi haydovchilar. Ayrim holatda bo'yotgan bu qonunbuzarliklarning hammasi tarbiyaga bog'liq bo'lib ketib chiqadi. Tarbiya bog'chadan, xonadondan boshlanadi. Qush uyasida ko'rgani qanaqa? Qush uyasida. Shu narsa bo'lib qoldiki, ta'lim tarbiya qanaqa biz ko'zga xuddi bo'ladi. Menga qarangizni tushuninglik, bizani yo'llarimizda yurish uchun juda katta bilim kerak emas. O'zi o'sha 4-ta belgi, o'sha chiziq. Yangi prova olib endi rolga o'tirdik-ku, bilish kerak-ku masalan. U o'qishni qiyinlashtirish faqat korrupsiyani rivojlantirishga olib keladi. U qizil chiroqda o'tma. To'xtash mumkin bo'lgan joyda to'xtama, palasani bosma. Bo'ldi, yo'l belgisi bor. Yo'l bering belgisi va asosiy yo'l belgi. Shuni bilsa bo'ldi. Katta kalla bir, juda katta bilim kerak emas. Toshkent shahrini oladigan bo'lsak, markaziy ko'chalar bor. O'tdi boshqa haydovchilik ham harakatlanyaptimi? Yo'q, o'zimizdan haydovchilar. Butun qonun qoidaga itoat etib haydaydi. Belgilariga ham boshqaga ham. Xuddi shu haydovchilar boshqa joyda yurgan paytda endi umuman boshqa narsa. Umuman boshqa haydovchiga aylanadi. Bu deganimizda haydovchilar bilimsiz emas, bilimli ham emas. Markaziy ko'chalarda ular aqlli bo'lib qolishadi. Aqlli, bilmaganda bo'lmaydi, aqlli bo'lib qolishadi. Agar bilim bo'lmaganda u yerda yura olmasdi. Har bir haydovchi kim bo'lishidan qat'i nazar, haydovchi rulga o'tirar ekan, mansabini ham, pulini ham, kimligini unutib haydovchi sifatida o'tirish kerak va o'zaro hurmat bo'lishi. Oddiy haydovchi ham emas. Oddiy haydovchi kim bo'lishidan qat'i nazar rulga o'tirgandan keyin ana o'sha paytda bir-birini hurmat qilsa qilar ekan. Erkak ayolligini farqi yo'q. U ham haydovchi, bu ham haydovchi. Ana o'shandagina bu yerda yo'l harakat qoidalariga hamma itoat etadi va bunaqa tartibsizlik hosil bo'lmaydi. O'tirib olib, agar bu yerda umuman boshqa inson rulga o'tirgan paytda umuman boshqa insonga aylanadi. Mana shu narsalar to'g'risida juda ham ko'plab targ'ibotchilarni olib boramiz. Lekin bu amal qilish kimasi har bitta insonning oiladagi sharoiti va o'sha qatta muhitda kotibotgan tarbiyalanayotganligi. Xodimlariga savolim bor. Ma'lum
Bir minute aka. Yosh katta gapiradi, yosh katta so'z bersiz, yoshlar katta ko'ramiz. Hammasi mana shu ta'lim tarbiya shu yerdan boshlanadi. Inson o'zi va o'zidan kattalarni hurmat qilish kerak. Ko'chada ko'p ko'ramiz. To'g'risi hech kerak gapiganda Muzaffar aka bir janjalli vaziyatdan yuzaga kelib qolamiz, borib qarasiz, yoshroq bir haydovchi yosh katta nima bo'ldi desa, yo'l bermadi deydi. Keyin haliga yosh qarasiz, o'zidan yosh katta shunaqangi so'kadi, haqorat qilib kerak bo'lsa urmoqchi, ketdi. Baraka topkur. Otangiz tengi odam. Yosh katta hurmatini qilsiz siz, nima qildi u menga yo'l bermay yoki so'kdi deydi. Eng ko'p yo'l transportlari qo'limda ma'lumot statistika bor. 18 yoshdan 28 yoshgacha bo'lgan bolalar yo'l transportasi ham o'lim bilan bog'liq bo'lgan holatda ham, tan jarohat olish bo'lgan holatda ham. Bal tizimi ishga tushmoqda. Mana ko'rasiz, dekabr oyidan, ya'ni haydovchilarning, ya'ni ayrim qo'shton ishlariga kerak bo'lsa, mana qo'limda hozir ma'lumot ham bor, avtomashina raqami, ism sharflari ham bor. 50 martalab, 40 martalab, 60 martalab qoida bizda insonlar bor. Bir yilda. Demak, bal sistemasi bo'ladi. Jarimani to'laydi ular. Lekin biz nima demoqchimizki, agarda bal tizim bo'yicha haydovchi bir yil davomida 12 bal yig'adigan bo'lsa, 12 bal oshadigan bo'lsa, ma'lum muddatga haydovchilik huquqidan mahrum qilinadi. Oh, bal sistemasi dedilar, jazolashga aql ishlayapti-da, yaxshi sistemalar ishlab chiqilyapti. Kelinglar, bizga ham jazolaylik. Masalan, shu maf qoraman, Ko'kchadan har doim Somkanev ko'chasiga ishga boraman. Bir necha marta, ayniqsa salqin kunlarda elektr o'chib qolgani sababli yo'llarda chorrahalarda tirbandlik bo'lib qoladi. Chunki svetofor ishlamaydi, keyin tirbandlik bo'ladi. Tirbandlik sabab men har kuni ishga kech qolmanmi? Mana menga ham jazolash imkoniyatini beringlar. Men shu kech qolganim uchun, menga zarar bo'lganim uchun o'sha elektr bo'yicha yo'l o'sha bemalol sudga berishingiz mumkin. Vaqtda elektr vaqtida GAI turib yo'lni nazorat qilmagani uchun menga ma'naviy zarar xavf qoplashsa, kimni jazolamoqchisiz? Yer yaxshi bo'lmagan, tekis bo'lmagani uchun balonim yorildimi? Bir necha marta bo'lgan bu voqea, Facebook'larga ham ko'p qo'ygan. Balonim yorildimi? Menga hokimiyat to'la bersin. Siz murojaat qilsangiz, mana o'zingiz jurnalistsiz, murojaat qilsangiz, albatta sizga yo xohlasangiz, mana Qahramon akam ko'rsatuvdan keyin haqiqatan bulanmasdan jon bor. Yozamiz. Nima uchun shunday bo'lsa, yordam berish kerak. Qahramon aka, sizga savolim, mana bu qora niqobdagilar deymiz, endi nima? Men yuzini ko'rmayapman, kechirasiz. Bular tomonidan mana sun'iy ravishda buzilyapti-yu, sizlar tahlil qilyapsizlar. O'tirib tahlil qilganda bularga qanday choralar ko'rilyapti? Men uni noto'g'ri qilsam deb bularni o'zlariga javob xati. Ya'ni bu yashirin ravishda xalq bilmaydigan holda bular sizlar bilan chambarchas bog'liq. Qanaqa chora ko'riladi bular sun'iy ravishda shu ishni qilsa? Bu birinchi savolim. Noto'g'ri qilsa demoqchisiz-da? Noto'g'ri qilsa. Ikkinchi savolim, mana davlat agar bizni GAI xodimi yoki radar nima qilsa, otamiz jazolat degan ma'noda xalq shunaqa nimasi bor, tushunchasi. Lekin bularni nimasida xalq chidolmay turibdi. To'g'risini aytish kerak. Ikkinchi savolim shundan iboratki, qarimon aka, byudjetga tushayotgan jarimalar miqdori, davlat sizlar GAI'lik kunni tun tinmaysizlar bilaman. Bularni bir yillik mana daromadi misol uchun 100% desak, bularni tushirayotgan daromadi o'sha nimaga, byudjetga jarima necha foiz tashkil qiladi? Davlatni o'ziniki necha foiz tashkil qiladi? Rahmat. Juda ham to'g'ri savol berdingiz. Qoidabuzarlik holatlari o'rnatilgan taqdirda yuborilgan taqdirda ular ko'rib chiqiladi. Ba'zi bir holatlarda men boya ham aytib o'tdim, bu narsani ko'plab sun'iy ravishda ular tomonidan shunday qilingan holatlar, ular avvalambor profilaktik suhbat qilinadi. Agar ular tomonidan yana shunday holat sodir qilinsa, ularga nisbatan tegishli ta'sir chorasi qo'llanadi. Qonun bor, javobgarlik bor, jazo muqarrar. Boyaga bular summa foiz haqida ham gapirib o'tdilar. Har bitta narsa bo'yicha ko'rib chiqiladi. O'sha ba'zi hisoblash miqdorini, ya'ni 5% miqdorida ularga, ya'ni o'sha yuborilgan qoidabuzarlik bo'yicha pul beriladi. Yo, o'sha tushum necha foiz tashkil qiladi bunaqa insonlarga yuborilgan? Alohida biz ishchi guruhimiz bor. Ishchi guruh tomonidan alohida buni tahlil qilib o'rganib chiqiladi. Shu uchun yana bu bo'yicha kerak bo'lsa alohida shu odam o'zlariga aytamiz. Hamma gaplarni eshitib turibmiz. Hozir yana bir narsa juda ham yaxshi, zo'r fikr bildirmoqda. Oddiy misol qilaman. Hamma shu yo'ldan yuradi, hamma ko'radi. Biz oxirgi paytlarda tirbandlik bo'yicha gapiramiz, boshqa bo'yicha butun dunyoni ko'raylik. Butun dunyoda men qayta-qayta charchaman bu gapni gapirishdan. Jamoat transportdan foydalanishadi. Agarda biz har birimiz jamoat transporti foydalansak, hech qanaqa bir tirbandlik bo'lmaydi. Uning uchun jamoat transporti infratuzilmasini zo'r qilib qo'yish kerak. Navoiy ko'chasidagi oddiy savolman. Hozir gapim tugatib, Navoiy ko'chasidan 1000 metrgacha bo'lgan masofada alohida yerga katta qilib A yozuv asosida jamoat transport yo'l qilingan. U lekin boshqa o'sha jamoat transport yo'liga boshqa transportlarni kirish ham taqiqlanadi, ya'ni uzluksiz o'q chizig'i davom etib ketgan. Lekin bizni haydovchilarimiz u yerdagi sariq chiziqqa yoki yo'lga qaramasdan o'sha joyda to'xtab qolishadi, borib gaplashib, hurmatli haydovchi, nimaga qo'ysiz? Ishim bor, deb kim mindir kutib turibman. Baraka topkur, iltimos, jamoat transportida yuzlab
150-200 insanlar cemaat transportları öz manzırga İslam'dan barış gerekiyor. Hazır haydovchini bo'lakdan bo'lakka o'tishi avtobusga avariya xavfli holatda o'tirish mumkin. Boshqa avtomobil yo'lga chiqib ketishi mumkin desek, endi yoki har xil fikr bildirishadi. Iltimos qilamiz ba'zi bir haydovchilarga qoida buzmaslik kerak. Insonlar agarda shu jamoat transportini biz bo'shatib qo'yilik, avtobuslar o'z vaqti ostonovkada kutayotgan bizning yurtdoshlarimiz hech kim avtobusda tirbandli ham bo'lmaydi. O'z vaqti shu jamoat foydalanadigan yo'l ham avtobuslarning manziliga yetib borish tezlashadi. Shuning uchun iltimos qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz ishtirokchilar, mehmonlar, aziz teletomoshabinlar. Qahramonjon boy aytdingiz, yosh haydovchilar bir xilda hurmat qilmaydi deb men bitta kechigida bo'lgan voqeani aytib bermoqchiman. Biz 6-chisloda Yunusobodda tug'ilgan kun qilishdi-da, sinfdoshlar bilan o'tirdik. Keyin biz kechqurun soat 9 da Yandex chaqirdik. Yandex mashinasi bilan kelyotdik, svetofor yondi, svetoforda to'xtab turdik. Men orqada o'tirdim. O'rtog'im bilan oldinda yana bir ayol sinfdoshimiz o'tirdi. Shofyor sal qariroq odam edi. Qarang, to'xtab turgan joyimizda yomg'ir yog'ibdi. 6-chisloda bo'yapti bu kechasi. Orqamizdan paq etib urdi. Voy, shunaqa uchib tushdik shoira bilan men. Qo'rqib ketdim, urdi deb baqirib. Shofyor to'xtadi, bemalol kalitni olib tushdilar-da, orqaga o'tib ketdilar. 5 minutcha o'tirmizdi, voy, nima bo'ladi, endi nima bo'larkin, yomon urdi deb o'tiribmiz. Keyin keldilar-da, sekin o'tirib yana svetofor yonganiga haydab ketyapti, voy. Nima qildingiz? Ne indamadingiz? Urdi-yu orqada nima bo'ldi? Pacho bo'ldimi desam, mayli, qari odam ekan, yomg'irda ko'zlari ko'rmayapti. Qarini qari siyladi deya mayli o'zim qilib olaman deb ketdilar. Biz qoyil qoldik. Shu erkak kishiga qarang, qari qarini hurmat qildi. Opa, rahmat. Qahramonjon aytgandek, yoshlar hozir buni qilmaydi, pulini to'la deydi. Darro 2 soat pulini so'raydi. Men qoyil qoldim. Yaqinda mana Uber tashkilotini biladi, hamma Uber bilan bir eksperiment o'tkazildi, taksida. O'shanda Uber qizilda o'tib ketdi. U haydovchisiz boshqariladigan qizilda o'tganda sun'iy intellekt boshqaradi. Nimaga sen o'tding desa, sun'iy intellekt javob beradi. Men buni xavfsiz deb baholadim deb. Biz ham endi svetoforlarni raqamlashtirishga olib keladigan vaqtimiz keldi mana. O'tdi dedilar, men xursand bo'ldim. Kerakli joyda yuzda yursin. Palasalar bor, trassalar bor chet elda. Kerakli joyda 150 da yursin. Lekin kerakli joyda 50 da yursin. Biz faqat cheklashga ishlamasligimiz kerak. Voy, chekla, chekla, chekla. Yo, kerak paytda o'sha 12 dan keyin o'tsa o'tursin, to'xtaydigan joy bo'lsa to'xtayversin. Hech kimga zarar. O'zi ma'muriy huquq. Braziliyada kechqurun soat 12 dan ertalab 5 gacha svetoforda ishlamasa qachon jazolanadi? Qachon jazo tayinlanadi? Ijtimoiy xavfli bo'lsa, ijtimoiy xavflilik darajasi bo'lmasa o'tursin, yuraversin, to'xtayversin. Bir daqiqa, iltimos sizlardan domlamiz bir chiroyli yakun yasa bersinlar. Valam bar assalomu alaykum. Islom faqat iymon, namoz, roza, zakot, haj deb atalgan 5 arkondan iborat emas. Islomning eng asosida odob turadi. Haydovchining o'zini odobi bor, yo'lovchining o'zini odobi bor. Nima uchun Islomda ulovda ketayotgan kishi salom bersin piyodaga deyildi? Mana shundan kelib chiqaylik. Kibr va sabr. Sabr tagi oltin, lekin inson kibrga ketadigan bo'lsa, shaytondik u farishtalik darajotidan layin, ya'ni la'natlangan darajasiga tushadi. Men falonchaman. Mani vaqtim deyishdi o'zi mana bitta kibr. Islom fatvo berdi, ulamolar kengashi fatvo berdi. Yo'l harakatiga rioya etish bu ham gunoh va savobga ajraldi hozir. Shart deyildi. Bir kishini o'limiga sababchi bo'lish butun bir ummatni o'ldirish bilan barobar deyilgan Islomda. Yomonlikni qaytarishga buyurdi Islom. Bu inson qilayotgan ish yomonlik emas. Biz qoidani buzmaylik, ish qolmaydi bularga ham. Hammamiz ham bugungi mana shu suhbat, bugungi ishimiz manfaatli bo'lsin deb kelib o'tiribmiz davraga. Sabrli bo'laylik, chunki sabrni tagida Qur'oni Karimda eng ko'p ishlatilgan so'z sabr so'zi ekan. Bu bejizga emas, buni katta bir hikmati bor. Shuning uchun men piyodalarni ham ayniqsa rolga o'tirgan inson mas'uliyatni his qilsin. Belgilarga, qoidalarga rioya etaylik, hammasi joyida bo'ladi. Yana bir oxir so'zimni so'ngida yaqinda umraga borib kelgan bir birodarim aytdi. Saudiya Arabistonida Madina shahridamiz dedi. Chorada ikkita boshina bir-biriga shunaqa urildi dedi. Nima bo'lar ekan deb biz ham dedi avtobusdan tushib tomoshabinga aylandik. Shunda har ikkala shafkor bir-biriga inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Allohning o'zidan
keldik o'ziga qaytguchimiz deb bir-birini bag'riga bosib muloyimlik bilan xayrlashdi deydi. Mana bu ham bir ibrat. Avvalambor odobda bo'laylik. Biz mana bu narsa islomda, mana bu narsa dunyoviy degan narsaga o'rganib qoldik. Aslida hammamizning ham fitratimizda, siyratimizda islom mujassam. Faqat shuni ozginagina tarbiya bilan amalga oshirsak, ro'yobga chiqarsak, ayni muddao bo'lar edi. Salomat bo'linglar. Aizlar, biz bugün yürekten gaplaştık, xulosa o'zingizdan yo'l harakat qonun qoidalariga rioya qiling. Birovni haqida qo'rqmang. Bu yürekten gaplashamiz dedik. Keyingi dasturda ko'rishguncha.